Etibarsizlik va mas'uliyatsizlik natijasida yana bir yo'l transport hodisasi yuz berdi. Uzun tumanida 30-dekabr kuni tun soat 2:40 lar atrofida tumanning Mehnat mahallasi hududidan o'tuvchi 4N1585 avtomobil yo'lining 3-kilometrida 1998-yilda tug'ilgan AŞ Nexia rusumli avtomashinasi bilan boshqaruvni yo'qotib yo'l transport hodisasi sodir etadi. Ushbu holatning kelib chiqish sabablarini o'rganish maqsadida Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati va mutasaddi tashkilot vakillari voqea yuz bergan joyga kelishdi. Ushbu yo'l transport hodisasini o'rganish maqsadida kelganimizda haydovchining transport hodisasini boshqarish bo'yicha guvohnomasi yo'qligi ma'lum bo'ldi. Ushbu kabi yo'l transport hodisalarini kelgusida oldini olish maqsadida mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda chora-tadbirlar belgilab olindi. Ushbu chora-tadbirlar belgilash davomida yo'lda kenglik, ensizligi va fuqarolar tomonidan o'ziga tegishli bo'lmagan transport hodisasi, ya'ni haydovchilik guvohnomasi bo'lmasa-da, transport hodisasini boshqarish huquqi berilmagan bo'lsa, transport hodisalarini boshqarmasligi va bundan tashqari viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati otryadi 2-safarbarlik guruh xodimlariga qat'iy topshiriq berildi. Ushbu joylarda reydlarni kuchaytirish bo'yicha tezlikni oshirmaslik fuqarolar va haydovchilarga, harakat ishtirokchilariga kelgusida targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish bo'yicha topshiriqlar berildi. İçki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruh katta inspektorlariga ushbu kabi qoida buzarliklarni aniqlash va doimiy ravishda reydlar o'tkazib, keskin choralar ko'rish bo'yicha topshiriqlar berildi. Yuqori turuvchi o'zingizni tashkilotlaringizga talabnomalar, bildirgilar berganmisiz? Ha, berganmiz. Mana shu yo'l bo'yicha berganmiz. Ancha bo'ldi, 6 oy bo'ldi. Ularda natija bo'lmadi-ku mana. Natija endi o'rganyapti, mana bu yil shu reja dasturiga qo'yadi. Qo'yasizmi rejaga? Ha. Yo'q, kirgizilganmi? Yo'q, qo'yamiz. Endi kirgizasiz. Ha. Albatta bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lgandan keyin shu haqda o'ylab ko'ramiz. Yo'q, yo'q, unaqa emas. Lekin haydovchilar ham mana shu yo'l belgi o'rnatilgan yo'l belgilariga ahamiyat bersa, mana fuqarolarimiz mana yo'lda ikki tomoniga qurilish materiallarida to'kmasa, bu yo'lda yo'l belgilari mavjud, o'rnatilgan faqatgina mana piyodalar yo'lakchasi yer maydoni ajratilmagani sababli shu yo'q. Qolgan qismlari hammasi to'g'ri. Yo'l chiziqlari-chi, nimaga ajratilgan? Yo'l chiziqlarini yaqin orada, mana tez kunda ichida chizamiz uni. Qachon boshlab berasiz? Bu ob-havoga qaraymiz. Ob-havo yaxshi bo'lganda birdaniga boshlab shu yaqin orada chizib beramiz. Nima sababdan shu kungacha yo'l chiziqlari, ajratuvchi yo'l chiziqlari chizilmagan? Shu ozgina kraskamizga muammo bo'lgan edi. Bu kraskani Toshkentdan olib keldik. Endi chizib beramiz uni. Bundan tashqari ushbu yo'lda aholi zich joylashgan, ko'rib turibsiz, to'g'rimi? Aha. Tezlikda haydovchilar tezligini pasaytirish maqsadida sun'iy notekisliklar o'rnatishga vakolatimiz, imkoniyatimiz bormi yo'qmi? Bo'ladi. Aynan, mayli, hamma joyda bo'lmasa ham, aholi zich joylashgan yoki mana bunda xavfli burilishlarda ulardan oldiroq haydovchining tezligini pasaytirish maqsadida, to'g'rimi? Ushbu yo'l transport hodisasi muhokamasida bizga ham topshiriqlar berildi. Ya'ni ushbu malakasiz haydovchining yo'l transport hodisasini sodir etganligi, haydovchilik malakasi yo'qligi sababli tezlikni oshirib, boshqaruvni yo'qotganligi sababli ushbu holatdagi yo'l transport hodisalari sodir etmasligi uchun biz yanada kuchaytirgan tartibda ishlarni jonlantirib, targ'ibot ishlarini olib boramiz. Redlar, qo'shimcha redlar tashkillashtiramiz. Haydovchilarimiz mana o'zi tez haydaydi. Shu komandalarga aytamizki, shu yerga bir radar qo'ysin. Yo'q, mana shoferlar qarab turdi, pravasiz. O'sha kecha avariya bo'lgan, o'sha mashina pravasi yo'q edi. Tezligi urib ketdi. Mana meni eksib borasa kim buni boqadi? Inshaalloh yomon ish bo'ldi-da. Oldimdan bir Matiz rusumli avtomobil keldi va u chirog'i o'ta kuchli. Lekin sababli, o'sha sababli keyin men o'tayotganimdan keyin yonidan strechidan o'tdim, o'tganimdan keyin yo'limda yo'qotdim va shu tormozni bosdim, mashin muvozanatini yo'qotdi, chayqalish sababli boshqaruvni yo'qotdim, keyin avariya bo'ldi shu holat. 22 yildan haydovchilik guvohnomasi olmagansiz hanuzgacha. Endi olishim kerak edi. Olmasdan turib nimaga transport hodisasini boshqaryapsiz? Endi o'sha kun ish sababli haydab chiqqan edim. Kimga tegishli ushbu transport vositasi? Onamda. Onangizga? Onamga tegishli. Sizga keldi onangiz, siz. Uydagilaringiz mana bu o'tgan holatdan keyin. Bu o'tgan holatdan keyin mashin chiqariladi va sotiladi, boshqa mashin qilinmaydi shu. Boshqa haydovchilarga nima maslahat berasiz? Haydovchilik
Guvohnomasi bo'lmagan yoshlarga umuman mashina olishni maslahat bermayman. O'sha. Baribir yoshlar qoni qaynoq, baribir haydab chiqadi. Boshqaruvni yo'qotganimda o'sha ayol baqirdi. O'sha baqirgani men quloqimdan ketgan yo'q. Men hozir mashinaga daji ne to'lka bu mashinaga, boshqa mashinaga ham o'tira olmayman, chunki har bir gapi quloqimdan ketmaydi-da. Mashinaga любой xoh o'zimni mashinamda, xoh boshqa mashinada. Baribir o'sha so'z quloqimdan ketmaydi-da hech qachon. Inson o'limi bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisasi ushbu avto transport vositasi bilan sodir etilgan. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramasdan, hali hanuzgacha haydovchilarimiz o'rtasida yetarlicha malakaga ega bo'lmasdan transport vositasini boshqarish, bundan tashqari mast holda transport vositasini boshqarish tezligini oshirish natijasida yo'l transport hodisalari kun sayin davom etib kelmoqda. Hozirda ushbu holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ish qo'zg'atilgan bo'lib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. So'nggi pushaymonligini xo'rsinib aytayotgan bu bola kelgusida haydovchilik guvohnomasini olar. Yetarlicha malakaga ham ega bo'ladi. Lekin yolg'iz boquvchisidan ayrilgan, alamlisi ko'z o'ngida mehribon onasidan judo bo'lgan bolalarning taqdiri nima bo'ladi? Xulosa o'zingizdan.